savol tug'iladi. Nima uchun Rabiul avval oyida payg'ambar alayhissalom to'g'risida ko'proq gapiriladi? Rasululloh faqat bir yilda bir marta gapiriladigan zotmilar degan savol tug'ilsa, biz javob beramizki, yo'q. Aslida har daqiqada Rasululloh eslanadi. Tasavvur qiling, uyingizda oynasi bor, eshigi bor. Oynasi berk tursa ham, eshigi berk tursa ham, siz bir joyga safarga ketdingiz bir hafta, eshik ochilmagan, hech havo kirmagan. Lekin bir haftadan keyin kelib stolni ustini shundoq qilsangiz chang bo'ladi. Eshik yopiq bo'lsa ham, oynangiz yopiq bo'lsa ham chang paydo bo'ladi. Ana shu musulmonning ham qalbi bor, oynasi, eshigi bor. Uni chang bosib turadi. Shu changni har zamon artiladi. Payg'ambar alayhissalom to'g'risida u kishining hayotlari haqida o'rganar ekanmiz, ba'zida unutib qo'yamiz. Ana shu changlanish, bu changlanishni artish uchun bir yilda bir Rabiul avval oyida u zotning tarixlari, tug'ilishlari, hayotlari ko'proq o'rganiladi. Ba'zilar aytadiki, sizlar faqat Rabiul avvalda, yo'q, bu xato. Rabiul avvalda emas, har daqiqada biz Rasul akram sallallohu alayhi va sallam bilan yashaymiz. Bir olim kishi aytadiki, safarga chiqsam, yonimdagi o'rindiqda sherigim bir yosh chiroyli yigit ekan. Boshqa yurtdan ekan. Shu safarda ko'p billa bo'ldik deydi. O'tirsa bismillah deydi, tursa bismillah deb turadi. Suv ichsa bismillah deydi. Yosh keksani qarasam, ehtirom qilyapti. Yosh bolalarga bir hadiyalar beryapti. Namoz vaqti bo'ldimi-ekan deb ko'pda soatiga qarayapti. Butun musulmonlik alomati bor unda. Shunda keyin men aytdimki, sen madrasa o'qiganmisan dedim. Ya'ni diniy ta'limoting ko'pmi sana degan ma'noda aytdi. U aytdiki, yo'q dedi. Men madrasa o'qimaganman dedi. Lekin madrasa o'qimasang ham xuddi madrasaning talabasi bilgan darajadagi ilming bor ekan. Qayerdan olding buni dedi. Bizni dedi, masjidlarimizdagi imomlarimiz suhbat qilib beradi. Har bir suhbatdan bittadan Rasulullohning sunnatlarini o'rgangan bo'lsak, bugun mana shuncha sunnatni men bilaman. Men bularni o'zim ham o'qimaganman. Faqat eshitganman amr ma'ruf nahiy munkarlarda deganlarida haliga hazrat yig'ladilar. Nimaga? Ya Rasululloh, siz to qiyomatgacha nima qilgan bo'lsangiz hammasi qilinadi. Haqiqatda ba'zilar aytadi, amr ma'rufni har oshda qilish shartmi deydi. Avliyo, seni oshingga kelgan domlani amr ma'rufidan bitta masalani eshitib hayotiga tatbiq qilsa, sen uchun sadaqa-i joriya-ku. To'g'rimi? Men falonchini to'yiga borganimda domla bir masalani aytib beruvdilar deb, o 70 ga kirguncha amal qilsa, o'sha to'yning egasiga sadaqa-i joriya bo'ladi u. Mana hozir jumani eshityapsiz, namozdan keyingi suhbatlarni eshityapsiz. 15-20 daqiqa bo'ldi. Bitta masalani o'rganib keting. Bunaqadan bir oyda nechta ma'ruza eshitasiz? Bittadan yig'ilaversa, sizning xurjuningiz to'lib ketadi-da. Haliga hazratning gaplari shuki, demak, u musulmon bo'lish uchun juda madrasa o'qigan bo'lish shart emas. Amr ma'ruf nahiy munkarni eshitib, kitob o'qib ham hayotda Rasulullohni sevishlik, u zotning amallarini qilishlik mumkin bo'ladi.